Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Farg'ona shahri Beshbola Gosnapdan sizlarga 12 sotix joy topib qo'ydik. 12 ta xonasi bilan bu joyimizda xudo xolasa gaz, suv, svetdan umuman muammosi yo'q. Qaranglar, bu tomonda plashatka o'sha mashinangiz uchun yoki bu yerda joyi ham bor ekan. Kirganimizda 2 etajdan iborat darvoza xonasi. Pulini ham chiroyli qilib qo'yganmiz. Mana bu tomonda mehmonxonasi bor. Hozir shu mehmonxonadan ko'rsatamiz sizlarga. Burası ham katta ekan, zamonaviy. Mana paravoylari ham bor. Uyni kattaligiga yaxshi ahamiyat beringlar. Mebel jihozlarini qaranglar, qanaqa. Bu yerda mehmonxona emas, to'yxonami deb o'rasizlar. Qaranglar. Xohlasanglar shundayga mebel jihozlari bilan gaplashasizlar. Yoki bo'sh holatiga ham gaplashsak bo'ladi. Puli qiziq deyapman, oxirini kutinglar, hozir pulini ham aytamiz. Bu bitta mehmonxonamiz. Hali mehmonlar sig'may qolsa, ikkinchi mehmonxonaga olib chiqishga haqqingiz bor. Qaranglar, qanaqa chiroyli qilib qo'yishgan. Mebel jihozlariga ahamiyat beringlar, patolog, svetilniklariga. Mana bu tomonda kuxnyamiz. Eng yoqqan tomoni bitta uyga kirib ketib, shu oxirigacha chiqib ketaverasiz ekan. Mana video zonalari, Wi-Fi hamma yoq mavjud. Kuxnyani ham qaranglar. Undan tashqari mana shu joyimizda umumiy sanuzil 3 ta. Mana birinchisi bo'lsa qaranglar. Saunasi bor ekan. Undan tashqari mana vanna, rakvina, hamma yog'i joyida. Mana qaranglar. Bu yerdan chiqamiz. Hovlini qarang, naveslarni qaranglar, kattaligini rosa ham o'zim pulim bo'lganda rosta olib qo'yardim. Undan tashqari mana ikkinchi etajga chiqadigan joyimiz bor, chiqamiz hozir. Bu yerda bir o'tirib, balkon sifat qaranglar. Chiqamiz, mana bu yerda spalni qilib qo'yishibdi. Kattaligiga ahamiyat beringlar. Bitta detskiy qilib qo'yishdi, mana detskiyni ham chiroyli qilib aboylarini yopishtirib qo'ygan. Shu joyda ham bitta xonamiz bor ekan, qulf ekan, ochishga nima qilmadik. Bu yerdan chiqamiz. Naryoqda qaranglar, atmosferani qarang, mazza qilib o'tiradigan so'rilarini. Bu joyda 2 kishi olsa ham bo'ladi. 12 sotix. Mana mahalladan ham mana darvozasi bor, naryoqdan ham darvoza bor. Chorvaga ham daji zo'r joylari bor. Qo'y boqish, mol boqishga. Mana pastdagi xonasini qaranglar. Bitta xonamiz. Bu yoqda tipa razdivalkaga, o'sha kladovkaga bu tomonda yana spalni, bitta mana unitaz nimasiga hojati bor ekan, xullas. Ta'mirlash kerak. Kanalizatsiya ham joyida. Gaz, suv, svet hammasi bor, eslaringizdan chiqmasin. 12 sotix, 12 ta xona. Pastda bruchatkalarni ham zo'r qilib qo'yishibdi. Mana bu joyda qaranglar, podvalini. Mana shu hovlini ko'rsating operator. Mana shu hovli qancha bo'lsa, shuncha podval mustahkam qilib, qalin qilib betonlar, karkazlarda qilishgan ekan. Mazza, zo'r joyi. Mana u tomonimizda basseyntimiz bor. Naryoqda o'tirgani, so'risi, hali mazza qilib o'tirasizda. Tepadagi naves qilib qo'yganlar qarang, navesi ham bor. Yopilsa, hovlingizga kerak bo'lsa, hech narsa tushmaydi. Bu tomonda tipa kladovka o'xshagan joy bor. Azizbek ko'rsatyapsizmi? Kladovka, keyin bu yerda letniy kuxnyasi bor ekan. Qaranglar mana. Letniy kuxnya. Bu yerda tandirxonasi bor ekan. Mana. Mana bu tomondan bo'lgan, daji aytyapman, u tomonda ham, bu tomonda ham mahalla bor.
ikkita aka-ukalarmi, do'stlarmi yo bir ikki kishi maslahatlashib olsanglar, papalam qilgan tadbirlarda mana joy bor, bu tomonda ham bor. Nega puli og'irlik qiladigan bo'lsa, bo'lib olishga haqqlaring bor. Misol ikkita aka-ukami, o'rtoqlar mana chorvachilikka joyda qaranglar, hamma yoqda chiroyli qilib, mana ko'chadagi hojati, mana tepaga xashak-pashak, o'tin-putin bosasiz, bu tomonda chorvachilikka joyi. Mana narigi mahallaga chiqish yo'li. Mana asfaltni ko'ryapsiz, mahalla aholi yashaydi. Bu yerdan darvoza qo'yib olsangiz, как раз zo'r bo'ladi. Ana endi narxga kelsak, oldin blogerlar $200,000 qo'yishgan ekan, biz uni $180,000 ga tushirib qo'ydik. Barterga iloji bor, 180 dan yana tushib berishadi. Pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqa chiqib baraka qilishim mumkin. Agar sizlarga skidkani kattasi kerak bo'lsa, 24 soat reklama kanalidan keldim deylar, o'sha sizlarga kalit bo'ladi. Agar oz-moz xatoyimiz, kamchiligimiz bo'lsa, oldindan uzrimni so'rab qolamiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.